Do'stlar, bu videoda o'tkazib yuborgan odam umrida xato qilgan bo'ladi. Ramazon kelyapti, ikkita robotni bizni mutlaq bepul berib yuboramiz. Mana shu usta akam hunarmand, Namanganga kelganmiz akalar, robot yasaydi. Mana shu videoda kim chiroyli so'z yozsa, kommentariyasi aka kimniki ko'p yig'ilsa, akam o'zi tanlab oladi. Ikkita robot aka, ikkita odam tanlab olamiz, bepul berib yuboramiz. Akalar, robotlarimiz kvadrati nechi puldan nechi pulgacha bo'lyapti? Vodiy bo'ylab доставка si bormi? Bor, O'zbekiston bo'ylab, vodiy bo'ylab emas, O'zbekiston bo'ylab доставка lar bor, bepul. 650 ming so'mdan boshlanadi. Siz nomingizdan chiqqanlar 20% chegirma bor. Do'stlar, Namanganda atrofda oling, hamma robot qilar ekan bitta, mana bag'ni oling, akam oling, bo'ldi, qolganlarni olmang. Ramazonga ikkita robotni bepul berib yuboryapmiz. Yangi chekka chiqqan akalar, jo'natib yuboringlar. Mana shu videoda kim chiroyli so'z yozsa, akamni nomerini qoldirib ketyapman. Kimi kommentariyasi ko'p layk yiqqan bo'lsa, ikki dona odamni robotini olib borib o'rnatib beradi. Bu videoni maksimal tarqatib yuboramiz. Ularga aloqa chiqaraverasizlar. Mana akam birinchi qo'l yasayapti. Namanganga kelganmiz. Kimda qanaqa taklif bo'lsa, bemalol aloqa chiqaraverasizlar. Ulgurib qo'yinglar, ikkita robot bepul.